Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Biz bilan ertaklarning sehrli olamiga sayohat qilishga tayyormisiz? Unday bo'lsa, hozir sizlarga Odil podshoh haqidagi ertakni aytib beraman. Demak, boshladik. Bor ekan u yo'q ekan, och ekan u to'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan, qarg'a qaqimchi ekan, chumchuq chaqimchi ekan. Olis mamlakatlarning birida Odil podsho yashagan ekan. Podshoning 3 nafar o'g'li bo'lib, ular juda jasur, pahlavon, botir, azamat o'g'lonlar ekan. Kunlarning birida podsho o'g'illaridan qaysi birini taxtiga voris etib tayinlash haqida o'ylab qolibdi va o'g'illarini sinovdan o'tkazishga qaror qilibdi. Musofir qalandar kiyimini kiyibdi-da, o'g'illari yashaydigan saroylarga yo'l olibdi. Birinchi to'ng'ich o'g'lining saroyiga kelib, darvozani taqillatibdi. Ichkaridan soqchi chiqib, musofirni ichkariga kiritibdi. Musofir saroyga kirib, soqchidan uni shahzodani oldiga olib borishini so'rabdi. Shahzoda oldiga kirganida, musofir qalandar unga ta'zim qilibdi-da, o'zini bu yerga nima maqsadda kelganini aytibdi. Shahzodam, eshitishimga qaraganda, otangiz qirol zoti oliylari kasallikka chalingan ekan. Qirolni davolagan tabib qalin do'stim bo'ladi. Bu xabarni shu do'stimdan eshitdim-u, darhol yoningizga yugurdim. Axir qirol vafot etadigan bo'lsa, taxtni munosib shahzoda egallashi kerak-ku, debdi. Bu gaplarga chippa-chin ishongan shahzoda esa hoziroq saroyga borib taxtni egallashni, ukalarini esa zindonga tashlashlariga buyruq beribdi. Bunday munosabatni ko'rgan Odil qirol esa o'g'lining bu ishidan ranjibdi. Biroq shahzodaga hech nima demabdi. Undan ketish uchun izin so'rab, ikkinchi o'g'li oldiga yo'l olibdi. Unga ham xuddi shunday xabar beribdi. O'rtancha shahzoda esa kattasidan ham beshafqatroq ekan. U o'z aka-ukalarini o'ldirishni buyuribdi-da, otasi saroyiga yo'l olibdi. Qirol bu o'g'lining ham harakatlaridan ranjib, keyinchi shahzoda saroyiga boribdi. Unga ham akalariga aytgan xabarni yetkazibdi. Bu gaplardan qayg'uga botgan shahzoda musofirni bag'riga bosib, rosa yig'labdi. Otamsiz menga dunyo qorong'u. Uning mehridek mehr beradigan insonim boshqa yo'q bo'lsa, Xudodan so'rardimki, otam tuzalib oyoqqa tursin. Agar bor boyligimni berib, ularni qutqarib qolish mumkin bo'lsa, hammasidan voz kechardim. Faqat otam omon qolsa bas, debdi. Bu gaplarni eshitgan qirol musofirlik kiyimlarini yechibdi va o'g'lini bag'riga bosibdi. Qirol taxtining haqiqiy vorisi keyinchi o'g'li bo'lishini istabdi. Katta o'g'illarni esa ochko'z va beshafqat bo'lganliklari uchun munosib jazolabdi. Mana, eshitdingizlar bolajonlar. Ezgu niyat qilgan inson hamisha orzusiga yetadi. Biroq ochko'zlik va hokimiyat istagan yomon kishilar esa oxir-oqibat yutqazadilar. Shuning uchun o'zingizga tegishli xulosalarni chiqarib olgan bo'lsangiz kerak-a. Barchangizga xayrli tun tilab, g'oyibona ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.